hammaga salom bu interaktiv fizika kanali va sizlar bilan ezoz demak bugungi mavzuyimizni boshlashimizdan oldin avval mavzu bo'yicha qisqacha rolikni tomosha qilib o'tamiz va shundan so'ng siz bilan birgalikda mavzuni boshlaymiz demak marhamat tomosha qilamiz Let's begin. Wait, wait, wait. What? Now? Yes. Now. Unless you think the great Oogway was wrong and you are not the Dragon Warrior. Go ahead, Panda. Show us what you can do. Um, are they going to watch or should I just wait until I get back to work or something? Hit it. Okay, yeah. I mean, I just ate. Um, so I'm still digesting, so my kung fu might not be as good. Just hit it. What you got you got nothing because i got it right here you picking on my friends get ready to feel the thunder Come out with crazy feet what you gonna do about crazy feet all right come on i'm a blur i'm a blur you never seen bear style you've only seen praying mantis or monkey style <laughs> or come at you snickety snake would you hit it all right all right Why don't you try again a little harder? How's that? <laughs> <gasps> oh, that hurts. now a level zero o'ylaymanki ushbu videorolikdan keyin sizda ozmi ko'pmi tushuncha hosil bo'ldi va shunday ekan mavzuyimizni boshlasak ham bo'ladi demak bugun o'tadigan mavzuyimiz bu nyutonni uchinchi qonuni ushbu mavzu boshqa fizikani boshqa mavzularidan ahamiyat jihatdan kam bo'lmagan lekin u biroz qisqaroq shuning uchun tez aytib o'tib ketsam tushunmay qolmasliklaring uchun e'tibor bilan qaraysizlar demak nyutonni uchinchi qonuni nima haqida aytadi nyutonni uchinchi qonuni aytilishi bo'yicha agar qonun qoidasi bo'yicha eytsak o'zaro bir biriga ta'sir qilayotgan ikkita jism bir biriga teng bo'lgan lekin qarama qarshi yo'nalgan kuchlar bilan ta'sir qiladi ya'ni bu nima degani olaylik ikki jism mana hmm. moshina e bu tomondan ham xuddi shundaqa moshina bilan ikkinchi moshina e, birinchi moshinaga ta'sir qilib turibdi deylik bitta moshina bu tomonga qarab f bir kuch bilan tortish kuchi bilan ta'sir qilyapti ikkinchisi bunisiga <mulesele> qarab f kuch bilan bir biriga qarab ta'sir qilib turibdi va bunda ular bir biriga ta'sir qiluvchi kuchlar f bir f ikki ular bir biriga son qiymat jihatdan teng son qiymat jihatdan lekin yo'nalishi bo'yicha qarama qarshi yo'nalgan va shunga e'tibor bering ular bir to'g'ri chiziqda joylashgan ya'ni mana bu qismdan <susur> mana bu ular bir biriga tekkan qismdan f ikki f bir mana nyutoni birinchi qonunida mana shu narsa haqida aytiladi endi uni xossalari bor ya'ni e, nyutonni birinchi qonunini hech qachon jismlarning teng ta'sir etuvchisi bilan adashtirmaslik kerak ya'ni natijaviy kuch bilan nyutonni qonuni bu har xil narsa yani, demak nyutonni qonuni bajarilishi uchun qanday shartlar bo'lishi kerak birinchi navbatda birinchi navbatda bu ular teng bo'ladi ya'ni ikkita jism ta'siri tə o'zaro teng bo'ladi ikkinchisi ular o'zaro qarama qarshi yo'nalgan bo'ladi uchinchisi uchinchisi ular uchinchisi ular bitta jismga emas ikki xil ikkita jismda ta'sir bo'lishi kerak ya'ni ikki xil kuch тоес ikki xil jism bir biriga ta'sir natijasida vujudga keladi ya'ni ikkita jism bo'lishi kerak ikkita har xil jism bo'lishi kerak ikkita har xil jismlar to'rtinchisi bu kuchlar bir xil tabiatga ega bo'lishi kerak demak birinchisini tushundik ya'ni ular son qiymat jihatdan teng ikkinchisida qarama qarshi yo'nalgan va uchinchisida har xil jismlar bu ham tushunarli lekin mana to'rtinchisi bir xil tabiatga ega bo'lishi kerak degan gap bu nima haqida ketadi keling avval nyutonn birinchi jism qonunini yana bir ikkita misollar keltiraman demak olamiz mana men bitta qo'lim va ikkinchisi ikkovi tomondan bir biriga qarab zarba bergan paytim agar siz o'zingiz ham bu narsani qilib ko'rsangiz endi kuchli urmang qo'lingizni jarohat yetkazishingiz mumkin zarba bergan payt har ikkita qo'lingiz bir xil ravishda og'riq sezadi bu nima degani ya'ni ular ta'sir qilayotgan payt ular bir biriga ta'sir qilayotgan payt chap qo'l tomondan o'ng qo'lga qanday kuch bilan ta'sir qilinsa o'ng qo'l tomondan ham chap qo'lga bir xilda ta'sir beriladi agar boshqacharoq qilmoqchi bo'lsangiz shunchaki devorga bu narsani sinab ko'rishingiz mumkin devorga qanday ta'sir qilsangiz ya'ni qanday bosim kuchi bilan ta'sir qilsangiz u sizga shunday bosim kuchi bilan orqaga qaytaradi agar devor og'irligini hisobga olsak u sizni orqaga qarab itarib yuboradi bu kuch ta'sirida ya'ni siz berayotgan kuch o'zingizga aks ta'sir etadi nyuton qonuni xuddi shu narsa aytiladi va ular bir xil tabiatga ega degan qoida bu nimani anglatadi ya'ni olaylik Bo'lmadi. mana bitta jism bitta jismga bir tomondan magnet deylik Magnetga yuqoridan bitta magnet, boshqa magnet ta'sir qilib turibdi ya'ni uni tortib turibdi apastga yer joylashgan yer joylashgan a yer og'irlik kuchi bilan ta'sir qilyapti ya'ni shuni natijasida u muvozanatda turibdi to'g'rimi mu? ya'ni ikkita bir xil kuch hamma narsa shart bajarilyapti ya'ni ikkita bir xil kuch ya'ni jism muvozanatda bo'lishi uchun bir xil kuch bo'lishi kerak ikkita bir xil ta'sir kuchi ular qarama qarshi yo'nalgan lekin lekin ular bitta jismga ta'sir qilyapti e'tibor beryapsizmi bir tomondan magnit maydoni ham shu jismga ta'sir qilyapti yerning og'irlik tortish kuchi tortish kuchi ham xuddi shu jismga ta'sir qilyapti ya'ni bitta jismga boshqa boshqa turdagi boshqa boshqa tabiatdagi kuchlar ta'sir qilyapti bu nyutonni uchinchi qonuniga misol bo'la olmaydi agar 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 shu jismni stol ustiga joylashtirsak shu jismni stol ustiga joylashtirsak unga ta'sir qilayotgan stol tomonidan yuqoriga yo'nalgan bosim kuchi u stolga berayotgan bosim kuchiga teng va shuni hisobiga u muvozanatda turibdi ushbu jism va bunda nyutonni uchinchi qonuni bajariladi ya'ni birinchi ikkita qonun shart va yana ikkita jism ya'ni stol stol va quti deylik quti ikkita jism bir birlariga teng va teskari bo'lgan yo'nalishda işte ta'sir qilishyapti f b bir va f b ikki kuchlar bilan uchinchi shart ham bajarildi a uchinchi to'rtinchi shart bu ikkita kuch ham bir xil tabiatga ega ya'ni bosim kuchlari bir xil kuch va bunda biz nyutonni uchinchi qonuniga misol qilib olamiz deak ytdikiz ikki jism ikki jism bir biriga f bir va f ikki kuch va qarama qarshi yo'nalishda ta'sir qiladi dedik endi olaylik misol uchun nimani aytsak bo'ladi olaylik ka kankecha kankicha o'z ustida turishibdi ularning oyog'ida bor o'z usida turishibdi va ular arqon yordamida bir birlarini tortishmoqda bir birlarini va nyuton uchinchi qonundan kelib chiqqan holatda mayli bittasi prosta turibdi deylik ikkinchisi Uh, arqonni tortyapti qandaydir f bir kuch bilan bu f bir bilan kuch bilan ta'sir qilgan tortgan payti narigi jism ham ya'ni ip tarang bo'lib boshlaydi ya'ni ep tarang bo'lib boshlagandan so'ng ushbu taranglik kuchi nafaqat ikkinchi jismga ikkinchi odamga balki birinchi odamni o'ziga ham ta'sir qilib boshlaydi xuddi boyagi ikkita mushni urganimizdek siz urasiz nafaqat bitta kuchingiz buni qo'lingizei sez, e, buni sezadi balki ikkinchi qo'lingiz ham buni sezadi agar siz tortgan paytingiz ipni taranglik kuchi ipni taranglik kuchi siz bergan kuchga mos ravishda sizni qar e, sizga qarama qarshi ravishda sizga ta'sir qila boshlaydi va buni hisobiga ikkita коньки ham bir biriga qarab harakatlanib boshlaydi hattoki ularning bittasi bu <coughs> harakatni amalga oshirayotgan bo'lsa ham demak ular bir biriga qarab harakatlanadi f 2 demak f 1 teng minus f 2 teng ipning taranglik kuchiga ya'ni ip tomondan ip taranglik kuchi tomonidan birinchi m 1 massali odamga va m 2 massali odamga bir xil kuchlar ta'sir qiladi ya'ni t teng agar son qiymat jihatdan olsak unda m a bir t teng bo'ladi m a 2 m 1 a 1 uzr m 2 a 2 ya'ni agar bularni tenglashtirsak m 1 a 1 teng m 2 a 2 m 1 taqsim m 2 teng a 2 taqsim a 1 degan munosabat kelib chiqadi ushbu formulalardan ya'ni ikkita jism bir biriga ta'sir kuchlari bir xil bo'lsa agar lekin ular oladigan tezlanish neutonni ikkinchi qonunda esingizda bo'lsa ya'ni a teng f taqsimda m degan yani edik ya'ni massa qanchalik katta bo'lsa tezlanish shuncha kam bo'ladi endi soat bilan yer misoliga qaytamiz ya'ni soatni qo'yib yuboraman uni tezlanishini biz ko'ra olamiz lekin soatga ta'sir qilayotgan gravitatsiya kuchi bilan soatni o'zi ham yerga xuddi shunday gravitatsiya bilan ta'sir qilayotganini esimizdan chiqarmaymiz lekin yerni massasi juda katta bo'lgani bois u oladigan ola tezlanish deyarli nolga teng bo'ladi nolga juda yaqin absolyut nol emas lekin nolga ham yaqin shuning uchun biz uni sezmaymiz va bunda aytganimizdek a bir teng bo'ladi quyidagi formuladan t bo'lingan m 1 i2 minus t bo'lingan m 2 va ular i2 a bir qarama qarshi işte, yo'nalishda tezlanish olishadi massasi qanchalik katta bo'lsa tezlanish shuncha kichkina massa qanchalik kichkina bo'lsa tezlanish shuncha katta tushundingiz bu ham nyutonning uchinchi qonuniga to'g'ri keladi va bu bunda biz nyutonning ikkinchi qonunini ham qonundan ham foydalandik do'stlar shu bilan bugungi nyuton uchinchi qonuni mavsuimiz o'z nihoyasiga yetdi mavzu bo'yicha savol va fikrlaringiz bo'lsa albatta instagram va youtube kanallarida kirib rolik ostidagi izohlarda qoldiring men ularni to'plab albatta alohida bitta rolik tayyorlayman va agarda rolik sizga foydali bo'lgan bo'lsa layk bosishni esdan chiqarmang agar birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling ya'ni keyingi mavzularni o'tkazib yubormaslik uchun xayr salomat bo'ling <laughs>